O'tar umr o'tmoqda orzularga adashib. Kun botib tong otmoqda nimanidir talashib. Yurak to'lib bormoqda armonlarga qalashib, kelar goho omadim ammo baxtdan darak yo'q. Unutaman borligim goho yorug' dunyoda. Bilmam kimga zorligim umr degan daryoda. Javob kutib sevgimga yashayapman gadoday. Go'yo go'zal hayotda. Menday joni xalak yo'q. Ko'zim to'la achchiq yosh to'kilgisi kelmaydi. Oh taqdirga qo'yib bosh dil ko'ngisi kelmaydi. Zor qalbimda yo'q bardosh chekingisi kelmaydi. Ohlarimga osmon zor, faryodimga falak yo'q. Tuyg'ularim tullari oyga aytkim kelar ko'p. Armon bo'lgan tushlarim soyga aytkim kelar ko'p. Asli ko'rgan kunlarim kuyga aytkim kelar ko'p. Yurak to'la hasratim tinglaguvchi yurak yo'q.